Xo'p, assalomu alaykum. Bir qishloqda bir odam yashar ekan va aytar ekanki, har narsa, har ish, har bo'layotgan voqelik Allohdandir der ekan. Qayerga bormasin, kim bilan gaplashmasin, nimani eshitmasin, aytadigan gapi shu ekan. Birodar, har narsa Allohdandir. Har narsa Allohdandir. Uni bir bu gapi, o'zini bunday tutishi shu qishloqdan biriga yoqmasga. Bo'ladi-yu odamlar sizdagi yaxshi bir narsani qabul qilish olmaydi. Ichlarida tozalik bo'lmagani uchun. Bu hikoyani mana shu to'xtatib turamiz, boshqa bir hikoya olib kiramiz. Bir kuni bir ilon kapalakni quvib qopdi-da. Bir kun quvibdi, ikki kun quvibdi, uch kun quvibdi, kapalak ham charchabdi. İlonga aytdi, to'xta. Nega qo'yapsan meni? Mendan bir yomonlik o'tdimi senga? Yo'q. Bu ilonlar kapalak bilan oziqlanadimi? Yo'q. Nega bo'lmasa meni qo'yapsan? Sen menga shunchaki seni uchishing yoqmaydi. Derkanda, u odamni ham bu odamni qishloqdoshini o'zini unday tutishi yoqmaydi ekanda. Ya'ni bir odamning ichida bir nafrat, bir maraz bo'lsa, qarshisidagi to'g'ri narsalarni yoqtirmaydi va qasd olmoqchi bo'libdi. Bir ko'rsatay ko'ziga qani. De bir kuni ko'chada ketayotganda shu orqasidan "Ey" debdi, qarasa shu qarsilatib yuziga bir musht tushirib, boyagi "Har ish Allohdan" degan odamni yerga qulatibdi. Boyagi odam g'azab bilan bir qarabdi boyagiga. "Ha" debdi, "Nega unday qarayapsan? O'zing aytarding-ku, har narsa Allohdan" derding-ku. Unday qilib menga unday g'azablanyapsan desa, to'g'ri, har narsa Allohdan. Men shuning uchun qarayapmanki, Alloh bu mushtni kimni qo'li bilan olib kelib urganiga qarayapman. Bu sinov kim orqali kelganiga qarayapman, xolos. Meni bu mushtni menga tegishiga hech bir e'tirozim yo'q. Odamlar bo'ladi, bir musht urganda qaytarib bir musht uradi. Buni ham hech kim taqiqlamaydi. Bu darajalar bilan bog'liq. Odamlar bo'ladi, bir musht kelib tegsa, kimdan keldi bu deb turib qaraydi. Odamlar bo'ladi, hech qaramaydi. Bu uni o'sha taslimiyatini darajasi bilan bog'liq. Yana bir hikoya bor. Bir kuni bir qishloqda bo'yni bukuk bir g'arib odam bor ekan. Har doim siqilgan, har doim boshi egilgan, davralarda gapirmaydigan, o'zini chekalarga olib yuradigan, ya'ni jamoaga kamdan-kam qo'shiladigan bir yigit bor ekan. Bir kuni qarasa, ust-boshlar o'zgargan, qishloqdoshlar qarasa, yurishlar boshqa, ana xoroz yurishlar, ko'chada ko'krak kerib yurishlar, odamlar hayron. "Ha, nima bo'ldi? Nega bunda yuribsan?" desa, u aytibdiki, "Meni rais bo'y ishga oldi. Biz bundan buyog'iga rais bo'yni xizmatidagi odammiz. Yurishimiz, kiyimimiz, gap-so'zimiz mana shunaqa bo'lish kerak." debdi. O'shanda bir chekkadan o'tib ketayotgan aytgan ekan, "Ahmoq, ahmoq. Men Allohning quliman, sen raisning quli bo'lsang." Ya'ni odamlar bor, o'zini bir mansab berilsa, boshqa narsa berilsa, unga bir ishni ishonib topshirsiz, boshqa qilsangiz, yurish turishlari o'zgarib, gap so'zlari o'zgarib, tutumlari o'zgarib, boshqacha bo'lib qoladi. Go'yo bu unga bir eng katta sinov bo'lishi mumkin bu. Bu ikkinchi hikoya. Bugungi, ya'ni bitta qishloqdan chiqmay hikoyalar aytishga urinyapmiz va yana bitta hikoya. O'sha qishloqda uchinchi biri bor ekan. Traktor bor. O zamanlar hali traktorlar ko'p bo'lmagan, odamlarda traktorlar haqidagi nimalari ham, texnika haqidagi bilimlari ham hamin qadar bo'lgan paytlar. Otlar, aravalar, eshakda omosh tortishlar, butun qishloq shunday qilib dehqonchiligini qilayotgan bir paytda boyagi rais buva traktor olib kelib qoldi. Traktorni tirillatib qishloqni ko'chalarida bir yurishlar qilib qolar ekan. Hamma hayratlanib, "Falon rais buvani traktorini qaranglar"
deb hayratlanisharkan. U traktor sabab bo'lib, rais buvani boshqalardan teparoqqa qo'yisharkan. Ustunroq deb bilisharkan. Ha, davralardan joylar bo'shatib berisharkan. Faqatgina nimasi bo'lgani uchun traktor bo'lgani uchun. U traktor sabab bo'lib, rais buvani obro'yi ortgandan ortaveribdi, ortgandan ortibdi. Kunlardan bir kuni kutilmaganda u qishloqqa bir mashina haydab kelgan. Endi mashina traktordan zo'r-ku. Endi ilk mashinalar, hozirgidek odamlarning ko'zi mashinalarga o'rganib ketmagan paytlar, birinchi mashinada biri qishloqqa kirib kelib qoldi. Qarasa, ustlari ham boshqacha, kiyimlari ham, gap-so'zlari ham boshqacha, odobi ham boshqacha, o'zini tutishi ham boshqacha. Har narsasi boshqacha. U sodda odamlar endi rais buvaga muxlislikdan voz kechib, bu mashinasi bor boyagi universitetlarda o'qigan olim yigitga havas bilan qarashni boshlashibdi. Bir kuni endi rais bo'y aytibdi, men buni bir tanobini tortay. Buni bir men imtihon qilay. Xalqni oldida men buni bir sharmanda qilaman. O'ziga bildirmay deb xalqni to'plab bir davrada suhbat boshlanib qoldi va mashinasi borni rais bo'y traktori bor rais bo'y maqtashni boshladi. Do'stim, sizda qasi bu qishloqda yo'q edi. Muhtashamsiz. Obro'yingiz, martabangiz, har narsa sizda bo'lakcha. O'zingiz tushingiz, gap-so'zlaringiz joyida. Mashinangizni qarang. Bunaqa mashinani bizning qishlog'imiz ko'rmagan. Maqtagandan maqtabdi, maqtagandan maqtabdi. Maqsadi uni bir kibrlantirsa-da, unda kibr borligini aytib, odamlarni undan ko'nglini sovutsa. Odamlar u qadar soddaki, birida kibr bor deb aytsangiz, endi kibr u qadar ular uchun yomon narsa, aslida ham shunday. Odamlar sof odamlar, toza odamlar undan nafratlansa. Rais bu unda bir shaklda bu kibrni ko'rsatmoqchi. Oldilariga aytib, dagilariga pichirlab qo'yadi, qara-qara bu gaplardan. Sizlar buni muxlisi bo'lyapsizlar, ama buni kibrini qara qanaqa. O'zini qara ko'zlari chaqnab ketishini, qara gaplarni yoqishini deb. Bu payt boyagi odam gapirishni boshlashi bilan rais bo uni maqtashni boshlashi bilan cho'ntagidan bir igna chiqarib qo'liga sanchishni boshlabdi. Tez-tez qo'liga sanchib turar ekan. Odamlar hayron. Rais bo aytdi, "Mana ko'rdinglarmi? Muxlisi bo'lgan odamlar bu bir telba, bir devona ekan bu. Qo'liga o'zini qo'liga o'zi igna sanchiyapti. Sizlar shunga oshiq bo'lyapsizlar. Shunga ergashmoqchi bo'lyapsizlar. Shunga havas ko'zi bilan qarayapsizlar. Uni eshityapsizlar, buni qaranglar, qo'lga igna sanchayapti. Sog'lom odam buni qilmaydi." debdi. O'sha payt qishloqdagilardan biri kelib, "Ey birodar, bu nima qilganingiz? Nega qo'lingizga igna sanchayapsiz?" desa aytibdiki, "Qachon meni birov maqtasa, meni ko'klarga ko'tarmoqchi bo'lsa, men o'zimni ojizligimni eslatib turish uchun qo'limga igna sanchib turaman." Barcha maqtovlar, barcha hamdlar Allohgagina xosdir. Agar bu dunyoda kimdir keragidan ortiq maqtayotgan bo'lsa, u bir kuni keragidan ortiq yomonlaydi. O'shaning uchun odamlarni berayotgan baholaridan men uchun Allohni berayotgan bahosi va martabasi muhimroq bo'lgani uchun odamlardan kelayotgan narsalarga diqqatli bo'laman. Maqtovlariga ham, tanqidlariga. Demak, odamlar faqat siz egallab turgan joydan yiqitish uchun ham sizni maqtashi mumkin ekan. Xulosa qilishimiz kerak bo'lgan. Biz haqimizda aytilayotgan hamma yaxshi gaplar ham bizga yaxshilik sog'inib aytilmayotgan bo'lishi mumkin ekan. Odamlar bilib-bilmasdan sizni maqtash orqali ham kibrlantirib boshqa qilib sizni yo'lingizdan to'xtatib qo'yishi mumkinmi? Mumkin ekan. Odamlar sizni birinchi qatorlarda ekanligingizni istamasligi mumkin. Buning uchun sizga har turli ziyon yetkazishni istashi mumkin. Iste'dodni to'sishni istashi mumkin. Sizni faqatgina iste'dodli biri bo'lganingiz uchun yomon ko'rishi mumkin. Boyagi birinchi
ilon bilan kapalak voqiyasini aytib berdi-ku. Faqatgina uchishingiz odamlarga yoqmasligi mumkin. Boshqa hech bir sababi yo'q. Shunchaki siz o'zingiz yoqmaysiz. Siz gapingizda boshqasida hech bir muammo yo'q, lekin siz yoqmaysiz. Shu jinim suymay turibdi dedi-ku, ko'zimga yomon ko'rinyapti dedi-ku, hech shu odamni qabul qila olmayapman. Shuning uchungina buni o'rniga qo'limizni duoga ochsak va aytsakki, Allohim, shu mu'min musulmon bandang yaxshi ketyapti. Yaxshi ishlar qilyapti. Odamlarga foydasi tegyapti. Allohim, shuni balo qazolardan asragin. Adashlardan asragin. O'zing uni himoya qilgin. O'zing uni qo'rigin. Dushmanlariga xo'rlatib qo'ymagin deb duo qilsa yaxshi emas. O'zimiz bor buni yiqitish o'rniga. Tushunishni istamaganlar uchun hozir aytib berganim uchtasi bu shunchaki hikoya. Tushunishni istaganlarga bu uch kifoya. Sog' bo'ling. Innova qora sarimsoqli shampuni. Sarimsoqning soch uchun foydasi hammaga ma'lumdir. An'anaviy formulaning mukammallashtirilgan shakliga ega bo'lgan va aynan qora sarimsoqdan ishlab chiqarilayotgan ushbu shampun soch oqarishining oldini oladi. Oqargan sochlarni qoraytiradi va oziqlantirishiga yordam beradi. Qora sarimsoqdan ishlab chiqarilishiga qaramasdan, ushbu shampun mutlaqo xushbo'ydir. Eng to'g'risini tanlang. Biz esa sizga tabiiy, hamyonbob va mukammal formulaga ega Innova shampunlarini tavsiya qilamiz. Innova O'zbekiston. Innova O'zbekiston. Ko'zlar quvonchi.